Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun Dreamsat loyihasi 7-chi mavsum ishtirokchilari 119, 185, 191 hamda 224-chi maktab o'quvchilari bilan o'zlari yasagan sputniklarni kosmosga uchirish uchun Navoiy shahriga qarab yo'l olmoqdamiz. Jarayonlarimiz bilan kuzatib boring. Dostlar, biz hozir Navoiy shahrida joylashgan Tinchlik Plaza mehmonxonasiga yetib keldik. Bu yerda ishtirokchilarni ajoyib kechki ovqat hamda show dasturlar kutib turibdi. Jarayonlarimiz bilan kuzatib boring. Tinchlik Plaza mehmonxonasining 2 kishiga mo'ljallangan xonasidamiz va xonadagi sharoitlarni shu video orqali o'zingizlar ko'rsangizlar bo'ladi. Orzu moshinaya uymas ular hamma joyda bor uzoqni ko'zlagan uzoqroqqa yetadi degan qoida bor yarim tun sokin shahar uyquda men esa yulduzlarga mahliyo bo'lib tunlarim bedor halovat yo'q ichimdagi tuyg'udan koinotga intilganim sabab xonadon yarimday tor mirzo ulug'bek avlodiga bu xuddi dars bir kun albatta biz uchun ham ochiladi mars balki harakatlar natijasi bugun bilinmas yillar o'tib bizdan ham chiqadi Elon Musk yulduzlarga intilaman bu tortish kuchi izlayman o'zimga kerakli marshrutni yuzta fander ta'sir qilmaydi menga sovuq qo'rqish ko'cha meni qizdiradi maqsadim xuddi bu skafander seni to'xtatolmas hech narsa hech kim seni yo'lingni to'smas agar hayotda bo'lsa maqsad ishongin seni qo'lingda kosmos Bir kun kosmonavt bo'lamiz harakat yaxshi niyat avvalo mehnat va qo'llaydi hokimiyat kosmonavt bo'laman degan yoshligimdagi orzu endi shunchaki orzu emas bu jiddiy mavzu ana endi bizda 33 imkoniyat bu imkoniyat uchun yurt boshimizga rahmat bormi yoki butun kosmos yomg'ir yoki qormi hech narsa yo'lim to'smas meni kutadi doimo meni uyim koyno tanla to'rtta bormi yoki butun kosmos yomg'ir yoki yo'lim to'smas meni kutadi doimo meni uyim koyno olmazor tuman
yanıda bor 33'te maktab kosmosun organı şu çün berildi imkaniyat bir gün kosmonot bo'lamiz harakat yaxshi niyat avvalo mehnat va qo'llikda hokimiyat kosmonot bo'laman degan yoshligimdagi orzu endi shunchaki orzu emas bu jiddiy mavzu ana endi bizda 33 imkoniyat bu imkoniyat uchun yurt boshimizga rahmat bormi yoki butun kosmos yomg'ir yoki qormi hech narsa yo'lim to'smas meni kutadi doimo meni uyim koyno tanla to'rt devorma yoki butun kosmos yomg'ir yoki qormi hech narsa yo'lim to'smas meni kutadi doimo meni uyim koyno olmazor tumanida bor 33ta maktab kosmosni o'rganish uchun berildi imkoniyat bir kun kosmonot bo'lamiz harakat yaxshi niyat avvalo mehnat va qo'llikda hokimiyat qadrli do'stlar xayrli kun hammaga mana ko'rib turganingizdek bugungi amaliyotimiz juda ham zo'r bo'ldi va bugungi kunni o'zida naq Olmazor tumanida joylashgan 4ta maktabni o'zlari yasagan nano yo'ldoshlarini kosmosga uchirdik, stratosferaga uchirdik. Do'stlar, bu hayajonli daqiqalarni unutib bo'lmaydi, chunki hozirgi kunda Olmazor tumanida yaratilayotgan sharoitlar natijasidan hattoki o'zimizning o'quvchilarimiz mana shu kelajak kasblarini birlashtirgan holda mana shu kosmonavtika asorlarini o'rganishyapti va o'zlari sputniklar yasab kosmosga uchirishyapti va ushbu yoshlar va ishonib ayta olamanki 3-chi renessans avlodlari va aynan ushbu yoshlar ertangi O'zbekistonni zamonaviy texnologiyalarni rivojlantirishga ishonamanki albatta o'z hissalarini qo'shadi. Dreamsat. Hammaga biz 224-chi maktab o'quvchilari Dreamsat loyihasi ishtirokchilarimiz biz bu sayohatdan juda ham mamnunmiz. Bizga yaratilayotgan bu sharoitlar uchun yurt boshimizga katta rahmat aytamiz. Biz Dreamsat loyihasida o'zimiz qo'llarimiz bilan yasagan sputnik uchirdik. Hozir Registon maydonida sayohat qilib aylanmoqdamiz. Oybek, 119-chi maktab o'quvchisiman. 13-chi sinfda o'qiyman. Ertalab biz o'zimizni kubsetimizni uchirdik va bu juda qiziqarli bo'ldi. Har xil kimyoviy hodisalarni o'rgandik. Bizga bu loyihani tashkil etgan prezidentimizga 1000 bor tashakkur. Men ismim Umid, men hozir Dreamsat loyihasida ishtirok etaman. Bu loyihaga maktab ichidan tanlanganlar orasida meni tanlab olishdi. Menga bu loyiha juda ham katta foyda berdi. Sen o'tadigan bo'lsam, men o'zimni tengdoshlarim orasida shunaqangi qobiliyatli o'quvchilarni ko'rdim va Dreamsat loyihasida ko'plab biz loyihalar ustida ishlab bordik va 2 kunlik bo'lgan bu sayohat meni juda ham katta taassurot qoldirdi. Yangi tanishlar va yangi bilimlar o'rgandim. Dreamsat loyihasiga rahmat.